Instagramdan birga tushgan rasmlarimizni o'chirib tashlabdi. Yana nima bo'ldi? Mana buni kiyib ol. Bu nima? Nahotki bitta ayolni sevish qiyin. Nimaga faqat bittasini sevamiz? Men ham charchadim inson. Men charchadim xayolotlaringizdan. Men seni tushunmay charchadim. Charchab ketdim. Aytolmayapsiz, men aytaman. Ajrashamiz. Voy, noto'g'ri gapirding. Ajrimcha hech qachon yechim bo'lmaydi. Oldin siz ozib ko'ring, ozganingizdan keyincha o'zingizga nisbatan shunaqangi ishonchingiz ortib ketadi. O'zingizga ishonchingiz ortgandan keyin atrofdagi insonlarga munosabatingiz o'zgarishni boshlaydi. 5 kundan keyin 1 oy bo'lar ekan ozotganimga. Indir. Ketdikmi? Ketolma, keldilar. Mana qarang, qanaqa qilib rashk qilmaydi. Ko'rishib bilan rashk qilib qo'zg'ib ketadi. Agar siz yana ozgina ozsangiz, siz ularni emas, ular sizni rashk qilishni boshlaydilar. Men yomon u sen yaxshi, umrimning go'zal naqshi, hayotimda yonimda borliging qandoq yaxshi.